Şeybani Xan. Bədi əsərlərdə, ilmi məqalələrdə və tarixi filmlərdə Şeybani Xan və onun sülaləsi səlbi boyaqlarda təsvirlənib gəlgən. Hər nərsənin özügə yarışə səbəbi ildizi bolədi. O və ondan keyingi Özbek xanlıqlərə səlbi münasibət Özbek tarixçiligidə və mədəniyyətidə qanday şəkillənib qalgan. Umuman, nima bo'lgan taqdirda ham Shayboniy xon shaxsiyati O'zbek davlatchiligi tarixida o'z o'rniga ega. U xalq salbiy bo'lsin, xalq ijobiy, bu shaxs o'zining yutuq va kamchiliklari bilan xalqimizga bog'liq jihatlarga ega. Adolat bilan ish tutsak, Boburni xalqimiz tarixida tutgan o'rni bo'yicha ulug'lashimiz tabiiy. Ammo Shayboniy xon va Shayboniylarning ham davlatchiligimiz tarixidagi xizmatlarni inkor etib bo'lmaydi. Ba'zi manbalarda keltirilishicha, bu masalaga yondashuvning yana bir jihati shundaki, 1500-1501 yillarda yurtimizda hokimiyat almashinuvi yuz berdi. U Temuriylardan Shayboniylar qo'liga o'tdi. Lekin el yurt o'z joyida qoldi. Milliy davlatchilik an'analari davom etdi. Shayboniy yollanma qo'shin boshlig'idan xon darajasiga ko'tarilgan tarixiy shaxsdir. U nafaqat sarkarda, balki shohbaxt, shoyboq, Shayboniy, shohibek, Shayboniy taxalluslar bilan g'azal, ruboiylar bitgan shoir hamdir. Divan tuzganda Shayboxon nomi bilan yozganligi uchun ham eng ko'p nazmiyda uchraydigan nomi uning Shayboniy ismi ko'p uchraydi. Albatta Muhammad Shayboniy xon Bobo Kaloni bo'lgan Jo'jining 5-chi o'g'li Shaybon nomi bilan tarixda ko'proq tarqalgan tarixiy manbalarda shu jihatdan Muhammad Shayboniy xon deb yuritiladi. Albatta tavallud topgan paytda unga ham islomiy ham Turkiy Mo'g'ul ism qo'yilganligi aytiladi. Shayboniy xon siyosiy maydonga chiqadigan paytda Temuriylar saltanat tanazzulga uchragan bir davr edi. Ya'niki ulug' Amir Temur qurgan buyuk saltanat Amir Temur bugungi kundagi 27-28 mamlakat hududini qo'l ostida birlashtirgan bo'lsa, bu paytga kelganda faqatgina ikki qism qolgan edi. Ya'ni Xuroson va Mavraun Nahr deb ataladigan joylar. Xurosonda yirik hukmdor Sultan Husayn Mirzo edi. Ammo Mavraun Nahrda esa Abu Said Mirzoning o'g'illari qo'lida bo'lingan. Ya'ni Samarqandda Sultan Ahmad Mirzo, Hisorda Sultan Mahmud Mirzo, Farg'onada Zahiriddin Muhammad Boburning otasi Umar Shayx Mirzo edi. Va shu bilan birgalikda Kobulda Abu Said Mirzoning yana bir farzandi bu Ulug'bek Mirzo Kobuliyki. Mana shu to'rtta Temuriyzoda birin ketin 6 yil ichida bular halak bo'ladi, vafot etishadi. Shayboniylarga nisbatan qarashlarning salbiylashish omillari o'sha davrga oid tarixiy manbalarning yo'qligi emas, balki ularning xilma-xilligidir. 16. asrdagi O'rta Osiyo xalqlari tarixining mufassal, ko'p sonli tarixiy manbalarga asoslangan tahlillari mavjud bo'lsa-da, ularning aksariyatida Temuriylar va Shayboniylar o'rtasida munosabatlar o'zaro harbiy siyosiy ahamiyatga molikligi nuqtai nazaridan ilgari suriladi. Shayboniy xonni o'rganadigan bo'lsak, Bobur nomadan tashqari tarixiy rashidiy bor va uni o'zi uchun bag'ishlab yozilgan Shayboniy noma she'riy dostoni bor. Habib Usiyar asarida yoziladi va boshqa kitoblarda ko'rishimiz mumkin. Masalan, mana Abdumajid Madraimov tomonidan chop etilgan manbashunoslikda tarixiy asarlarni nomlari keltiriladi. Temuriylar davridagi asarlardan keyin Shayboniylar davridagi tarixiy manbalar ham keltirilgan. Mana shu yerda ro'yxatini qisqacha ko'rishimiz mumkin. Hozirgi Qozog'iston hududida o'zbeklar, tabiiyki, qo'ng'irotlar ko'pligi sir emas. Xususan Muhammad Shayboniy xon hayotining o'nlab yillari shu bepoyon hududda kechganligi haqida tarixiy, ilmiy adabiyotlarda bir necha marta ta'kidlangan. Ayniqsa Turkiston, O'tror, Yassi, Sayram
va boshqa o'nlab shaharlar va qishloqlarda ham ajdodlarimiz, jumladan Muhammad Shayboniy xon faoliyat ko'rsatganligi haqidagi ma'lumotlarga tarixiy, ilmiy asarlarda ko'p duch kelamiz. Shayboniylar sulolasi haqida gap ketganda o'tmishda juda katta iz qoldirgan mashhur zot, hukmdor va yirik astronom olim Mirzo Ulug'bekning kuyovi, O'zbeklar tarixi sahnasida juda katta mavqega ega bo'lgan Abul Xayr xon ko'z o'ngimizda gavdalanadi. Uning o'g'li Budoq Sulton xonadonida 1451-yil 3-fevralda Muhammad Shayboniy xon dunyoga keldi. O'zbeklarning yirik hukmdori bo'lgan Abul Xayr xonning farzandi Shoh Budoq xonadonida dunyoga kelgan. Shoh Budoq Sulton Abul Xayr xonning katta farzandi edi. Shayboniy xon ham esa Shoh Budoq xonning katta farzandi bo'lgan. Shoh Budoq xon va Xitoy hukmdorlaridan biri bo'lgan, u ham Chingizdek bo'lgan Oltin xonning qizini o'g'li edi deb aytiladi manbalarda. Xo'zi begimning o'g'li edi deb aytiladi va har ikkala tomondan ham Karimut tarafayn deb uchraydi manbalarda, ya'ni har ikkala tomondan ham u asl zoda bo'lgan. Shayboniy xon aynan mana shu nikohdan, Shoh Budoq va Xo'zi begim nikohidan ikkita farzand dunyoga kelgan. Birinchisi 1451-yilda Muhammad Shayboniy xon bo'lsa, ikkinchisi uning ukasi Sulton Mahmud Sulton. Mahmud Sulton 53-yilda dunyoga kelgan. Va ikkala shahzodani ham umr yo'li biroz ziddiyatli, shu bilan birgalikda chigal va mana shu chigal va ziddiyatli umr yo'li ham ularni shunday bir shakllantirdiki, sayqalladiki, kelajakda ma'lum bir qulayotgan davlatni qayta tiklash imkoniyatini ham berdi. Tug'ilganda unga turkiylar odatiga ko'ra ikki ism, Muhammad arabcha va Shayboniy xon turkiycha ismlari qo'yilgan. Abul Xayr xon unga Shohbaxt deb laqab qo'ygan. Shayboniy xonning otasining ismi Shoh Budoq bo'lib, u vafot etib ketganidan so'ng Shayboniy xonning tarbiyasi bilan Abul Xayr xon shaxsan o'zi shug'ullangan va mana shu nabirasini juda erkalab unga Shohbaxt degan nisba bergan. Uning ismi Muhammad edi aslida. Lekin o'zining ulug' bobokalon, ya'ni 7-10 nasl ilgari bo'lgan Shayboniy xonning ismi bilan o'ziga Shayboniy xon degan taxallus bilan mana shunday she'riy ijod ham qilgan. Shayboniy xon juda ko'p martalab, endi Shayboniy deyishining sababini aytib o'tishimiz kerak bu yerda. Ya'niki uning ulug' bobokalani Shaybon bu Chingizxonning katta o'g'li Jujining farzandi edi. O'sha taraflardan o'shanlarni ulug'ni olib, ya'ni o'sha ulug' bobokalonining ismi bilan o'ziga Shayboniy xon degan taxallusini qabul qilgan. Budoq Sulton xon yoshlik chog'laridayoq olamdan o'tgan edi. Buning ustiga onasi Qo'zi begim ham uzoq umr ko'rmadi. Shu bois ukasi Mahmud Sulton bilan yetimlikning mashaqqatli kunlarini boshidan kechirdi. Xayriyatki, uning baxtiga Budoq Sultonning ishonchli xizmatkorlaridan biri sanalgan Qoracha beg ularga yordam qo'lini uzatadi. Bundan tashqari o'tirar hamda Turkistonning nomdor hukmdori Muhammad Mazid Tarxon ko'magi bilan kamol topgan. Shayboniy xon umri dastlabki paytlarda, ya'ni ziddiyatli deyotganimizning sabablaridan biri sifatida u otadan ham onadan ham erta yetim qolgan va yetim qolgach otasining do'stlaridan va yaqin amirlaridan ikkita odamning tarbiyasida bo'lgan. Dastlab manbalarda, xususan Hofiz Tanish Buxoriyning Abdullonoma asarida aytilishicha, dastlab Amir Boyshayx qo'lida tarbiya topgan, keyin Qorachabek qo'lida tarbiya topgan va ularning qo'lida siyosat va harb bilimlarini o'rgangan. Keyinchalik esa albatta bu paytda 14-15 asrning so'nggi choragida bilamizki, Temuriylar saroyida, umuman Temuriylar davlatida madrasa ta'lim tizimi ancha rivojlangan edi. Ayniqsa Samarqand, Buxoro madrasalari sharqdagi eng yirik madrasalardan biri edi. Mana shu madrasalarda, Buxoro madrasalarida aka-uka tahsil olgan va keyinchalik ular ma'lum bir harbiy siyosiy qudratga erishish maqsadida, o'zlarining azaliy maqsadlarini amalga oshirish maqsadida Abul Xayr xonning parchalanib ketgan davlatini qayta tiklashga kirishgan va bu ishda
Muhammad Shayboniyxon goh Temuriylarga ham suyangan va shu jarayonlar asnosida Temuriylarning u yoki bu shahzodasi, sarkardasi qo'lida xizmat ham qilgan. Va mana shu asnoda u harbiy sarkardalik mahorati sayqal topib borgan. O'zbek xondan shakllanib kelgan, uning avlodlari ota-bobosi bilan faxrlanganligi uchun men o'zbekning oilasidanman, o'zbekning naslidanman degan ma'noda o'zbekman deb atashgan. Va shundan keyin o'zbek nomi Dashti Qipchoqda keng tarqaldi va shunday nom bilan atalgan urug'larni Shayboniyxon birlashtiradi. Bu Abulxayrxondan keyingi bo'layotgan holat. Abulxayrxon vafotidan keyin uning davlati parchalanib ketgan edi va 1480-yilga kelib birlashtiradi. Ya'ni o'zbeklar Shayboniyxon qo'l ostida yana bir ittifoq bo'ldi. Ular endi Moronaxr tomon harakat qila boshladi. U yosh yigitning aql-zakovati va qobiliyatiga qoyil qoladi. Shu sababli uni o'z xizmatiga olgani bejiz emas. Lekin Muhammad Shayboniyxonning harbiy salohiyati yuqoriligi hamda bahodirligidan xavfsirab qoladi. Shu bois bo'lajak hukmdorni o'zidan uzoqlashtirish yo'llarini izlay boshlaydi. Natijada maktab Buxoro hokimi Abdulali Tarxon ixtiyoriga o'tkazadi. Avvalo bu o'zini ota-bobolari yuksak iste'dodli sarkarda bo'lganligi, o'zini keyinchalik Temuriylar orasida katta tajriba to'plaganligi ham foyda berdi. Men bir jihatdan aytgan bo'lardimki, Shayboniyxonning kuchayishida Temuriylarning ham aybi yoki qaysidir ma'noda hissasi bor. Sababi bu davrda Temuriylar o'zini qarindoshlari bilan nizolashdi, o'sha katta kichik janglarda atrofdan yordam so'rashgan. Yollama qo'shinlar jalb qilishgan. Ana o'sha vaziyatda Shayboniyxon o'zini taklif etgan. Birinchi bo'lib Turkistonni va O'tironni hokimi Muhammad Mazidga xizmatini taklif etgan, u qabul qilgan. Lekin qarasaki, Shayboniyxon juda ham iste'dodli, hokimiyatni Muhammad Maziddan olib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun o'zidan uzoqlashtirish maqsadida Buxoroga yuboradi va Buxoroda o'sha amirning qo'l ostida janglarda qatnashadi. Bu birinchidan o'sha Temuriylarni yanada bir-birini zaiflashishiga sababchi bo'lgan. Ikkinchidan Shayboniyxon vaziyatni bilgan. Undan tashqari katta tajriba to'pladi. Qaysi Temuriy qanday ahvolda, qanday kuchli tomonlari bor, qanday zaif tomonlari bor, barchasidan Muhammad Shayboniyxon xabardor bo'lgan. Va shuning uchun balkim Moronaxrni zabt etish unga oson bo'lgandir. Uning bilimli bo'lishiga sabab Buxoro madrasasida 2 yil davomida ilm sirlarini o'rganganidir. Manbalarda Muhammad Shayboniyxon Buxoroga ilm izlab kelgani, o'ta taqvodor inson bo'lgani, Naqshbandiya tariqatining asoschisi Hazrat Bahouddinning maqbaralarida ibodat qilib yashagani keltiriladi. Nizomiddin Xo'ja Mir Muhammad Naqshbandiyning xizmatlarida bir muddat bo'lib, u kishiga murid tutingan. Shayboniyxon qanday qilib kelib qoldi? Bu savolga ham javob berishimiz kerak. Umuman Temuriyzodalar tirik paytida, ya'ni ki Zahiriddin Muhammad Boburning otasi, amakilari tirik paytida Toshkent masalasi juda ko'p sabablarga, tortishuvlarga sabab bo'ladi. Toshkent ba'zan Farg'ona ulusiga qaraydi, ba'zan Samarqandga qaraydi. Bular o'rtasidagi kurashlardan bezgan, xalqning tinchligini, farovonligini o'ylagan ulug' vali, Xo'jahrar vali hazratlari barcha Temuriyzodalarni chaqirib, Toshkent shahrini ya'ni ularning qaynotasiga Yunusxonga berishni maslahat beradi. Zahiriddin Muhammad Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim va Samarqand hokimining xotini Boburning xolasi Mehr Nigor xonim ular Temuriyzodalarga turmushga chiqqan edi. Shunday qilib ularning qaynotasiga berilyapti. Yunusxon uzoq vaqt umrini, ya'ni ki o'sha paytda Shohruh Mirza paytida, Ulug'bek Mirza paytida umrini ko'p qismini Xurosonda o'tkazgan va shahar hayotiga moslashgan inson edi. Toshkentda 2 yil o'tganidan so'ng, Yunusxon vafot etganidan so'ng Toshkent taxtiga yuqorida aytib o'tganimiz Sultan Mahmudxon o'tiradi. Bu voqealar 1487-yildagi voqea.
Qaysi bir mamlakatda podshoh vafot etsa, albatta o'sha mamlakatga, o'sha joyga egalik qilish uchun uning qo'shinlari qo'shin tortadi. Tabiiyki, Samarqand hokimi, ya'ni Sultan Ahmad Mirzo Toshkentni egallashga harakat qiladi. Ya'ni o'zining qaynotasining mulkini. Qaysidir ma'noda qaynotasining mulki deyil, 2 yilgina hukmronlik qilgan. Aslida bu ham Temuriylarning joyi. Bu yerda şuna bir kızı vakı yüz verirdi ki, yukarıda ayıp ötkenimiz, yani Muhammed, Şahbakt, Şaybak Khan, Şaybani Khan nisbeleri bilen eserlerde, tilge alınan tarihi eserlerde. Uşa peyde bu Bukhara madreselerde kün keçirip yürgen ve 300 nevkarının başlığıydı Bukhara'daki Abdalali Tarhan'ın kulasıdaydı. Çırçık deryası boyudaki cengde, yani Sultan Mahmud Khan ve Sultan Ahmet Mirza ortasındaki kürşte, Şaybani Khan satkınlık yolu bilen Sultan Mahmud Khan tarafı ötüp getirdi. Uning ana shu sotqinligi evaziga Sultan Mahmud Khan unga Sayram va Turkistonni inoyat etgan edi. O'sha Dashti Qipchoqdagi talatoplarda siyosiy janglarda Shayboni Khan yoshligidan ishtirok etgan, ko'p martalab taxtga o'tirishga harakat qiladi, lekin hech qachon g'alaba qozona olmaydi, muvaffaqiyat qozona olmaydi. Ana shunda Shayboni Khanga Temuriylar yana juda ko'p yordam beradi. Samarqand hokimi Sultan Ahmad Mirzo, Hisor hokimi Sultan Mahmud Mirza ham Shayboni Khanga, hozirga aytayotgan Shayboni Khanimizga, ya'ni ki Muhammad Shayboni Khanga yordam beradi. Hech qanday bir tuzukroq quruq natijalarga erisha olmasdan ko'plab talafotlar topgan Muhammad Shohibaxt Buxoroga keladi va yoshi 21-22 da ekanligi madrasaga o'qishga kiradi. Tasavvur qilingki, bu paytda Temuriylar davlatida yani 4 yaş, 4 ay, 4 günlükte madrasaga berilgan barcha Temuri şahzodalar ve Temuri malikalar 7-8-9 yaşta Kur'an-ı Kerim'ni yoddan bilar edi. Keyinchalik Shayboni Khan hokimiyatni qo'lga kiritib, o'zida o'tkazgan islohotlar bilan o'zini imom zamon, xalifai rahmon nisbalari bilan o'zini atagani bilan uning yuragida Temuriylarga bo'lgan hasad kuchli edi. Chunki bu yoshda Temuriylar juda katta katta yutuqlarga erishgan edi ilm sohasida va din sohasida. Shayboni ko'chmanchi o'zbeklar davlatini qayta tiklash yo'lida kurash olib borgan, biroq o'zbek qozoq qabilalari tomonidan kuchli qarshilikka duch kelgan. Bu qabilalar Shayboni xonni qo'llab-quvvatlagan qabilalarni asta-sekin janubga tomon siqib chiqarganlar. Shayboni bobosi Abul Xayr xon vafotidan parokanda bo'lib ketgan qabilalarni birlashtirdi va beayov qonli urushlar natijasida 1480 yilda ko'chmanchi o'zbeklar davlatini qayta tiklashga muvaffaq bo'ldi. 1887-88 yillarda Sayram, Utror va Turkiston shaharlarini hamda qo'rg'onlarni egallab, Movarounnahr yaqinida mustahkam o'rnashib oldi. Aynan mana shu Dashti Qipchoqning, men Abul Xayrxon davlatining janubiy qismida bir kichik davlat qura oldi. 1482 yil kelib o'zining uzoq qarindoshi bo'lgan raqiblaridan biri bo'lgan Berka sultonni mag'lubiyatga uchratdi va Berka sultonni qatl etgandan keyin mana shu Sirdaryoning shimoliy hududlarida Abul Xayrxon davlatini ma'lum ma'noda ma'lum bir qismini tiklashga erishdi va shundan keyin bu davlat tabiiyki Temuriylarning Movarounnahrdagi davlati bilan chegaradosh bo'lib qolgan edi va Temuriylar bilan shu asnoda ham diplomatik munosabatlar ham harbiy siyosiy munosabatlar yo'lga qo'yila boshladi. Xususan Temuriylarning hukmdorlaridan biri bo'lgan Samarqand hukmdori, u paytda Movarounnahr hukmdori deb yuritilgan Sultan Ahmad Mirzoning qo'shinlarida ham xizmat qilgan, Muhammad Mazid Tarxon qo'lida ham xizmat qilgan Turkistonda va Buxoroda ham Darvish Ali Muhammad saroyida xizmat qilgan. Bu shu asnoda u Temuriylarni ichki tizimidan ularni saroy muhitidan, harbiy qo'shindagi muhitdan va u yerdagi taktika va strategiyalardan boxabar bo'lib borgan. Umuman Temuriylarning o'zaro bir-biriga munosabatlaridan ham u yetarlicha boxabar edi. Shu ham keyinchalik Temuriylar bilan bo'lgan kurashlarda Shayboni xonga ma'lum ma'noda foyda keltirdi. Bu qo'rg'onlar kelgusida unga Movarounnahrni istilo qilish uchun tayanch vazifasini o'tagan. Shu bilan Muhammad Shayboni Khan 12 yil davomida Turkiston viloyatidan Xorasongacha bo'lgan katta bir hududda o'z imperiyasini tuzib,
u yerlarni iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy va madaniy jihatdan baquvvat hamda obod o'lkalarga aylantiradi. Shayboniyxonning endi Mavarounnahrni egallashining asosiy sabablaridan biri yuqorida aytib o'tganimizdek Temuriy zodalarining birin-ketin vafot etishi va Shayboniyxondan hali yosh Temuriy zodalar yordam so'ragani bo'ladi. Avvalo Samarqand bu dastlab Zahiriddin Muhammad Boburning otasining vafoti bilan bog'liq. Milodiy 1494-yilda Umar Shayx vafotidan so'ng Farg'onaga yurish boshlanadi. Bu yurish Samarqand hokimi, ya'ni ki Umar Shayx Mirzoning akasi Sultan Ahmad Mirza va Toshkent hokimi Boburning tog'asi Sultan Mahmud Mirza Mahmudxon tarafidan. Mahmud Mirza va Mahmudxonni adashtirmasimiz kerak. Mirza bu Temuriy zodalar, xon esa Chingiziylardan edi. Ana shunda yurishda Farg'ona uch tomonlama urush ostida qoladi. Ya'ni Farg'ona ulusi deganimizda o'sha paytda hozirgi Tojikistonning O'ratepa va Xo'jand hududlarini shu bilan birgalikda Qirg'izistondagi O'sh o'zgentlar ham Sultan Umar Shayx Mirzoning tasarrufida edi. Endi shunday bir paytda Qashqardan Abu Bakr Davlat ham Farg'onaga yurish qiladi. Mana shunday bir og'ir bir tahlikali davrda Zahiriddin Muhammad Bobur otasining o'rniga podshoh etib ko'tariladi va endi o'rtadagi kelishuvlar bilan Sultan Ahmad Mirzo ham iziga qaytadi, Sultan Mahmudxon ham iziga qaytadi. Ya'ni Toshkent va Samarqand qo'shinlari iziga qaytyapti. Sultan Ahmad Mirzo 25 yil davomida hukmronlik qilgan bo'lsa, Samarqandda iziga qaytayotgan paytida u kasallikdan vafot etadi. Sultan Ahmad Mirzoning joyiga uning ukasi Hisor hokimi Sultan Mahmud Mirzo taxtga o'tiradi. Lekin 6 oy o'tar o'tmas bu ham hayotdan ko'z yumadi. Sultan Ahmad Mirzoning o'g'il farzandlari yo'q edi, yoshligida vafot etgan. Sultan Mahmud Mirzoning o'g'illari Boysunug'ur Mirzo, Sultan Ali Mirzo o'rtasida taxt uchun kurash boshlanadi. Bu kurashga Zahiriddin Muhammad Bobur ham qatnashadi, bu kurashda qatnashadi. Xullas Boysunug'ur Mirzo va Sultan Ali Mirzoning o'rtasidagi taxt almashuv 2 martadan bo'ladi. Ikkalasi taxtga o'tiradi. Zahiriddin Muhammad Bobur Samarqandni 2 marta qo'lga kiritadi va o'sha paytda Sultan Mahmud Mirzoning o'g'illari navbatma-navbat Shayboniyxondan yordam so'ragan bo'lsa, Shayboniyxon ham 2 marta taxtga o'tiradi. Tasavvur qilingki, qisqa bir 6-7 yil ichida Samarqand taxtiga 8 marta taxt almashuv bo'lyapti. 3ta Temuriy zoda va Chingizlardan bo'lgan Shayboniyxon. Manbalarda turli ma'lumotlarga duch kelamiz. Xususan, ularning ayrimlarida Muhammad Shayboniyxon ko'plab ilm sohalarini mukammal egallagan kishi bo'lgan, she'riyat sohasida o'nlab shoirlarga e'tiqodi va e'tibori baland edi. Mudom olim va fozillarni to'plab ilmiy suhbatlar uyushtirgani haqida ma'lumotlar keltiriladi. Ba'zilarda esa aksincha, Shayboniyxon ko'plab shoirlarni kerak bo'lsa, vali zotlarni ham turli azoblarga duchor qilgani haqida bayon etiladi. Shayboniyxon ham o'sha paytda o'zini maqtab yozgan shoirlarga, masalan uchun Muhammad Solih Shayboniynoma asarini yozdi, unga homiylik qildi. Binoiy ham undan shafqat so'rab keldi. Masalan uchun himoyasiga keldi. Binoiy masalan uchun ma'lum muddat uni saroyda yashadi. Keyinchalik hali yuqorida aytib o'tganimiz Qarshidagi Boburning jangi qarshini egallashida o'sha paytlarda o'tkazilgan Safaviylar tomonidan qatlovonda Binoiy o'sha yerda umri nihoyasiga yetdi. Endi shu bilan birgalikda Shayboniyxon aynan Binoiyning qo'li bilan Hirotda barcha Temuriylarga xizmat qilgan shoirlar uyini talattirgani ham Boburnomada yozilgan. Ya'ni ki Binoiy hamma shoirlarni biladi. Marhamat senga mana shuncha navkar, borasanda uning uydagi mollarini ro'yxatga olasan, mol-mulkini tortib olasan, musodara qilasan. U Samarqandga Mavarounnahrning taniqli hukmdori Sultan Ahmad Mirzoning iltimosi tufayli kelib qoldi. Shayboniyxon Mavarounnahrga dastlab yurishlari 1500-yillarning boshiga to'g'ri keladi. Aynan shu davrda Mavarounnahrda Temuriylar o'rtasida kurash avj olgan payt edi. Chunki har bir Temuriy shahzodaning taxtga chiqqandan keyin dastlabki eng yirik orzusi bu Samarqandni egallash va Samarqand atrofida bobo kalonlari bo'lgan Amir Temur davlatini qayta tiklash bo'lgan. Shu orzuda yongan barcha shahzodalar. Shuning uchun mana shu orzu ishqida yongan shahzodalar Samarqandga tashnaydi, Samarqandni egallashga intilardi. Shu jumladan 1494-yilda
Andijon, mana Farg'ona mulki taxtiga chiqqan Zahiriddin Muhammad Boburda ham xuddi shunday ilinj bo'lgan va mana shu ilinj tufayli u 1496-yilda, 97-yilda dastlab ikki marta Samarqandga yurish qilgan. Birinchi yurish muvaffaqiyatsiz yakunlagan bo'lsa-da, ikkinchi yurishda u Samarqandni egallagan. Va Samarqandda amakivachchalari bo'lgan Boysung'ir Mirzo, Sultan Ali Mirzolar bilan kurash olib borgan ketma-ket va so'nggi holat 1498-yilda Bobur egallab olgan Samarqandni tashlab Farg'onaga qaytgach Sultan Ali Mirzo, Boysung'ir Mirzoning ukasi Sultan Ali Mirzo yosh shahzoda Samarqandni egallashga muvaffaq bo'ldi va u bu hududda ma'lum vaqt mobaynida hukmronlikni qo'lga oldi. Zahiriddin Muhammad Boburdan keyin. Endi ana shu jarayonlarni sinchkovlik bilan kuzatib borgan Shayboniyxon Moronnahrga qarab intila boshladi va bunga albatta Moronnahrdan bo'lgan munosabat ham o'zaro rol o'ynadi. Chunki Sultan Ali Mirzodan norozi bo'lgan ayrim guruhlar Zahiriddin Muhammad Boburga elchi jo'natib, uni Samarqand taxtiga o'tkazmoqchi bo'lishgan. Va bundan boxabar bo'lgan Sultan Ali Mirzoning atrofidagi amaldorlar va Sultan Ali Mirzoning xususan onasi Zuhra begim bu xatti-harakatlar, ya'ni ichkarida fitna borligidan xabar topgach, Zahiriddin Muhammad Boburga qarshi Shayboniyxondan foydalanmoqchi bo'lishgan va Shayboniyxonni yordamga chaqirishgan. Bu yordam sal boshqacharoq ko'rinishda talqin qilinadi tarixiy asarlarda. Ya'ni Zuhra begimni Shayboniyxonga xat yozgani va Shayboniyxonga turmushga chiqishini bildirganligi, shu bilan birgalikda agar Shayboniyxon uni nikohiga olib Samarqandga kelsa, unga Samarqandni berajagini va Samarqanddan janubdagi hududlar Qunduzgacha bo'lgan hududlarni Shayboniyxon egallab, Sultan Ali Mirzoga, ya'ni o'g'liga olib berishi haqida kelishuv bo'ladi. Va mana shu kelishuvdan ayni muddao sifatida foydalangan Shayboniyxon, bu ayni Shayboniyxon uchun juda ham bir yaxshi imkoniyat edi. Bu imkoniyatdan Shayboniyxon foydalanishga qaror qilgan va 1500-yilda Samarqandga kelgan. Lekin kelishuv, ya'ni malika bilan kelishuv, malikaning chaqiruviga, malika ya'ni Zuhra begimning chaqiruviga binoan kelib, u bilan kelishuvga binoan kelib, kelishuvni bajarmaganligi ham mahalliy yirik aristokratiyaning noroziligiga sabab bo'ldi. Hukmdor Muhammad Shayboniyxonni behudaga chaqirmagan edi. Toshkent hokimi Sulton Mahmudxonni maf etishda Shayboniyxonning qudrati va salohiyatiga ishonch bildirgandi. U Samarqandga kelgach Sultan Ali Mirzo qatl etildi, uning yaqin piri ham qatl etildi. Zuhra begimga esa Shayboniyxon uylanmadi va uni boshqa bir amaldorlardan biriga turmushga berdi. Tabiiy, bu holat Shayboniyxonga nisbatan ishonchsizlikni uyg'otardi Samarqand xalqida va aristokratiyasida. Natijada ular Shayboniyxon bilan uzoq bir murosa qilishga, u bilan bir davlat qurishga, u bilan kelishib faoliyat ko'rsatishlariga, istiqboliga ishonishmadi. Buning natijasida bu guruh, ya'ni Samarqandning yirik bir aristokratiyasi vakillari Farg'onaga Zahiriddin Muhammad Bobur huzuriga elchilar jo'natishdi. Agar har qachon Bobur kelsa, Samarqandni unga Shayboniyxondan tortib olib berish bo'yicha u bilan muzokaralar qilishdi. Va bunga erishdi ham va bundan xabar topgan Shayboniyxon albatta uni ham xufiyalari razvedka vakillari juda yaxshi ishlardi va Boburning Samarqandga yurish haqida xabar topgan Shayboniyxon Samarqand tashqarisida qo'shinni olib chiqib, Samarqand tashqarisida Boburni kutgan. Lekin ichkarida bir 500-600 nafar qo'riqchi qism qoldirilgan edi shaharning ichki qismida, qalaning ichki qismida, shahar qalasida devorning ichki qismida va Bobur bilan u shaharni ichidagi Boburga xat yozganlar bilan Zahiriddin Muhammad Bobur o'rtasida o'zaro xat almashinuv bo'lib turgan, o'zaro yo'lda kelayotgan Bobur o'rtasida va Shayboniyxon kutib turgan darvoza yonidan emas, boshqa darvozadan Boburni shaharga olib kirishgan va shaharda qoldirilgan Shayboniyxonning 500-600 nafar askarlarini ko'pchilik qirib tashlangan, ayrimlari shahardan qochib qutilgan. Natijada osonlik bilan Zahiriddin Muhammad Bobur Shayboniyxondan Samarqandni tortib olgan. Bu 1500-yilda ro'y bergan edi va bu voqea aytish mumkinki mahalliy amaldorlarning
xatti-harakati va tashabbusi deyishimiz mumkin. Va ularning qo'llab-quvvatlovi bo'lmaganda Bobur 240-250 nafar askar bilan kelgan edi va bu askar bilan Shayboniyxonni yengib bo'lmasdi. Va bu Shayboniyxon Boburdan ko'ra ancha tajribali va sarkardalik mahoratida ham yuqori va qo'shin soniga nisbatan ham bu davrda ancha u bir necha pog'ona yuqori edi. Muhammad Shayboniyxon Samarqandga kelgandan keyin oradan bir yil o'tib, ya'ni 1483-yilda siyosat sohasida katta muvaffaqiyatlarga erisha boshladi. Misol uchun Sig'noq, Arquq, O'zgan shaharlarini egallab olgani tarixiy manbalarda saqlanib qolgan. Biroq Shayboniyxon bu joylar hukmronligini uzoq ushlab tura olmadi. Oradan 3 yil o'tgach, Burunduqxon, Atiq Sulton hamda Hamzabek Sulton Mang'itlarning obro'li amaldorlaridan biri Hamzabek bilan til biriktirib, Shayboniyxonga qarshi kurashga otlandilar. Natijada bu shaharlar qo'ldan ketdi. Shu boisdan u Movarounnahrning g'arb tarafiga yo'l oladi. Ozroq vaqtdan so'ng Xorazmdagi Tirsak qal'asi Shayboniyxon ixtiyoriga o'tadi. Keyinchalik u Buldumsoz qal'asini ham egallab olish niyatida edi. Qal'aning hokimi Amir Xalil Nayzachi degan kishi va amaldorlar uni sovg'a salomlar bilan siyladilar. Buning ustiga ular Buldumsoz qal'asini hech qanday qarshilik ko'rsatmasdan Shayboniyxonga topshirdilar.